Hadi. Sikro haydin. Dede, sikro. Tarttın mı kızım? Tarttın mı? Şimdi bu uyan sana uyuyun. Gülnaz'a! Oh Gülnaz'a! Hazır. O nasıl? Assalamu aleyküm. Ve aleyküm aleyküm. Kene nedir? Assalamu aleyküm Kene. Ve aleyküm aleyküm. Yaşı mısın Şadiye? Rahmat yaşı. Kurgülük eken de kızım. Hafı bu oturup sen mi? Onası, Şadiye indi biz bilen yaşaydı. Bunca joy teyirleyle. Selam kardeşim. Aleyküm selam. Şadiye'ye joy teyirleş gerek yok. Ben bilen hanımda yaş uğradı. Bırak. Hogan nesrelerinin hamasını irtik alıp gelemez. Bırak. Nemeke boşalıp geldiyiz? Ne makilişim gerekti? Afta halakette bir payda uzdu ham otası ham onasını ajraldı. Marakalar tugab, hamma tarqab ketgandan keyin Shodiyani bitta o'zi qoldi. Axir qiz bola boshimdan bitta o'zi yashamaydi-ku onasi. Nima endi boshimizga balo bo'ladimi? O'chir ovozingni. Shodiyani og'irligi bizga tushmaydi. Amaki bo'lib yetim jiyanimga qarash bu meni burchim. Mana shunday ikkalamiz xonamiz. Ikkalamiz birga yashayuramiz. Rahmat Hilola. Qo'y sen-chi. Axir biz jigarlarmiz-ku. Sen ko'pam siqilaverma. Amakim ruhlari bezota bo'ladi. To'g'ri, ota-onani o'rnini hech kim bosolmaydi. Ammo sen siqilma. Dadam seni hech kimga xafa qildirib qo'ymaydi-lar. Yur endi. Narsalaringni joylashtiramiz. Assalomu alaykum dadasi, keldingizmi? Kel, kel. Keling, dadasi. Voy, voy. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. O'tiribsanmi? Ha, o'tiramiz. Amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh amin. Mana, choy ichmoq. Shodiya qani? Hatta bo'lardi. Xonasida o'tiribdi. Bor, chaqir. Tinchlik. Ha, tinchlik. Bor, chaqir. Labiyam aka. Ha, keldingmi qizim? O'tir. Shodiya qizim, uyinga borib, qolgan narsalaringni ham hammasini olib keldim. Ana holda turibdi. Keyin o'zing joylab olarsan. Xo'p, bo'ladi.
Rahmat amaki. Keyin mana bu onayni tilla taqinchoqlari. Onangdan yodgorlik. Ma qizim. Al. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Kimar. Shodiya? Ke, menga bir yo'qotib qo'yishing mumkin-da. Men ehtiyotlab olib qo'yaman. Ha, bir. Sen bor, uylarni tozalab, ana oilalarni chiroyli qilib artib qo'ygin, xo'pmi? Xo'p. Bo'laqa, tur. Voy, namuncha u yoqqa, bu yoqqa yurasiz. O'tirsangiz-chi? Bir yaxshi ish chiqyapti. Daromad keltiradigan biznes. Lekin uni boshlash uchun juda katta pul kerak. Shuni o'ylab tinch o'tira olmayapman. Voy. Rostdan ham yaxshi ishmi? Zo'r ish. Foydasi o'zi oqib keladi. Shunaqa deng. Dadasi. Menda bitta fikr bor. Xo'sh. Ukangizni uyni sotsak-chi? Pulini ishga tikardingiz, qo'yardingiz. Esing joydami? O'zi shundoq ham ijarachi qo'yib, o'shandan foydalanib o'tiribmiz. Bu uy Shodiyaniki. Shodiya balog'atga yetgan. Keyin uni roziligi kerak. Rozi bo'ladi. Rozi bo'ladi. Ha, nega rozi bo'lmas ekan? Axir u biz bilan yashayapti-ku. Bir tomondan gapingda jon bor. Shodiyani o'zim uzatsam. Bir Shodiyam bilan gaplashib ko'ray. Shunaqa qiling. Shodiya qizim, charchamayapsanmi? Yo'q, rahmat. Senda bir maslahatli gapim bor edi. Qanday aytsam ekan? Senga qanday tushuntirsam ekan? Nima gap? Ochig'ini aytavering. Men yaxshi ish boshlayotgandim. Bunga katta pul kerakdi. Shuning uchun seni yordaming kerak, qizim. Mani qanaqa yordamim tegishi mumkin? Gap shundaki, seni uyini otangdan qolgan uyini sotsak, sen biz bilan yashayverasan. Axir bu uy ham seni uying-ku. Mayli amaki, men roziman. Sizga foydasi tegsa, sotavering. Rahmat, qizim. Uy sotilganda notariusga borib qo'l qo'yib bersang bo'ldi. Xo'p. Agar senga biror narsa kerak bo'lsa, tortinmasdan menga aytaver. Otang o'rnida otaman axir. Xo'p, bo'ladi. Mayli qizim. Men senga xalaqit qilmay. Bo'pti.
Nima kelib yolpayib o'tirib olding? Nima? Qiladigan ishing qolmadimi? Ishlarimni qilib bo'ldim keneyi. Amakim qattili. Amakin ishga ketgan. Nima ishing bor edi? O'qishimni kontrakt pulini to'laydigan vaqti kelgandi. Shuni amakimga aytmoqchi edim. Menga qara Shodiya. O'zi amakini ishi yurishmay yotibdi. Pul yo'q. Amakinga aytib yuragini siqmagin. Undan ko'ra o'qishingni yig'ishtir. Ha, keyinroq pul bo'lganda davom ettirarsan. Uyni pulidan hech bo'lmasa kontraktimga to'lasak degandim. Nima endi? Uyini sotganimizga endi boshimizni urib yorasan shekilli. Yaxshi yoki dang'illama uyimas ekan. Bor yo'g'i 3 xonalik uy edi. Uyini puli biznes uchun tikilgan. Hali u qachon daromad olib keladi? Bilsang, amaking bu ishlarni sen uchun qilyapti. Yo senga yordam beradigan otang bormidi? Xullas. Gap shu. O'qishingni to'xtatasan. Keneyi. Nima keneyi, a? Nima keneyi? O'qishingga qancha pul ketishini bilasanmi? A? Kontrakting bor. Yo'l kirang bor. Ha, kiyim kechaging bor. Bilasanmi qancha ketishini? Bularni o'zi bo'ladimi? Amakinga o'zim o'qishga borgim kelmayapti deb aytasan. Tushundingmi? Bo'lmasa amakin senga pul topib bera olmasdan yuragi siqiladi. Xo'p. Bo'pti, tur. Menga qahva damlab kel. Xo'p, bo'ladi kerak. Bo'laqa. Menga qara. Nimaga kayfiyating yo'q? Boyadan beri qovog'ing ochilmaydi. Ayorilsang-chi bunda? Iroda dugonajon. Menimcha, men o'qish tashlasam kerak. Eseni yeb qo'yibsan. Axir o'qishga kirishni orzu qilib kira olmaganlar qancha? Sen bo'lsa o'qish tashlayman deysan. Qo'ysang-chi? O'zimga qolsa o'qish tashlash niyatim yo'q. Lekin majburman-da. Nimaga? Gapirsang-chi? Kontrakt to'lashga pul yo'q. Adam bo'lganlarida bunaqa bo'lmasdi. Amaking-chi? Ular to'lab bermaydilarmi? Axir sen hozir ularni qaramog'idasan-ku. Amakimni hozir ishlari yaxshi emas. Ulardan hozir pul so'rasam, topib bera olmasdan siqilishlari mumkin. Amakimni qiynamaslik uchun o'qishni tashlamoqchiman. Ha, agar sen o'qishni tashlasang, yaxshi ish bo'lmaydi. To'xta. Seni institutimizdagi gap-so'zlardan xabaring bormi o'zi? Qanaqa gap-so'zlar? Yuqori kursda o'qiydigan Sardor aka bor-ku. Qaysi Sardor aka? Butun institutimizni qizlarini xayolini o'g'irlagan Sardor aka. Qora Captiva'da yuradi-yu. Ha, umi, esladim. Xo'sh. O'sha senga sovchi qo'ymoqchi ekan. Qo'ysin-chi. Qayoqdan olding bu gapni? Hamma gapirib yuribdi-yu, seni esa xabaring yo'q. Dekanatga kirib manzilingni oldi. Agar o'sha senga uylansa, kontraktingni ham to'lab beradi. O'qishga keyin kuyov bola bilan Captiva'da kelib ketib yurasizlar. Qo'ysin-chi. Qani, yur ketding. Ha, mayli, yur. Xorma onasi, xorma. Qay salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush keldingizmi? Rahmat. Mehmonlar keladimi yo kelib ketdimi? Nalasi mehmonlar kelib ketishdi. Xo'sh, qanaqa mehmonlar ekan? Sovchilar, dadasi, sovchilar. Ha, sovchilar degan? Kimga keldi? Voy. Kimga deganingiz nimasi? Ha, qizimiz Hilolaga-da. Ha. Axir Shodiya ham bor-u,
Şunun için soruldum. Ha onu yem joy çıkıp kalar. Vay dadası. Kegen sovçiler cüdeyen badavlat joydan kildi. Vay dadası. Kızı izi kurduyum. Berseyzen beres. Bermeseyzen beresiz de maktub yapışı alıştı. Hamayl onası. Sorab suruşturuyilik. Bir gap bular. Bugün Hilolani kontrakt pulunu to'lab keldim. Vay dadası. Juda ham yaxshi qilibsiz. Yaxshi qilibsiz. Shodiyani ham kontrakt pulini to'lamoqchi edim. Qancha to'lash kerakligini, hisob raqamini ham bilmadim. Shunga bugun o'zidan so'rab olsam, ertaga to'lab kelarman. Shodiyaga endi to'lashingiz shart emas, dadasi. Ya? Shart emas degani nimasi? Shodiya o'qimayman deydi. Nega o'qimayman deydi? Qani, o'zini chaqirchi. Hozir. Shodiya? Shodiya. Qiziq. Nega to'satdan bunaqa qarorga keldi? Dadasi, balki avtohalokatda bosh qattiq lat yegan bo'lsa, ehtimol o'qishdan qiynalayotgandir. Evet. Assalamu alaikum amaki. Wa alaikum assalam. Labbeyke neyi? Kızım, seni men çakırdım. Okumayım ben deyip sen. Şükür yap rast mı? Ha rast. Nimaga bunaqa qarorga keldi? Agar biron bir muammo bo'lsa ochig'ini ayt. Muammo yo'q. O'qigim kelmayapti. Mayli qizim. O'zing shuni xohlabsan, men qarshi emasman. Agar qachon o'qishni davom ettirgan kelsa, to'g'ri menga aytgin. Xo'p, amaki. Shodiya, olib chiq bilan. Obir. O'qishga kelibsan, nimaga guruhimizga kirmay ketyapsan? Dekanatga kelgandim. Akademik ta'tilga chiqish uchun ariza yozdim. Qayerga shoshib ketyapsan? Uyga shoshilmanman-da. Kenemish buyurgandilar. O'sha ishlarni qilib ulgurishim kerak. Menga qara. O'zi kennoying bilan munosabatlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Nimaga so'rayapsan? Sardor akadan sovchilar borgan ekan. Kenni seni yomonlab yuboribdi. Oyisi uyga borib Sardor akaga o'qizni unut, amakisini qizi bor ekan, o'sha bilan uchrashuvga chiqasan debdi. Shunaqa degin. Mayli, yaxshi qol. Shodiya, Shodiya. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, namicha qop ketding. Uyda qancha ishlar turibdi? Seni kutib turibdi. Bor, kiyimlaringni almashtirganda tez ishlaringni boshla. Keneyi. Ani kuni kelgan sovchilar rostdan ham xilolan so'rab kelishganmidi? Nimaga so'rayapsan? Yigit oti Sardor, shunaqami? Ha, shunaqa. To'g'risini aytsam, seni so'rab kelishgan ekan. Maqtab turgandim seni. Hilola choy olib kirdi. Ana undan keyin Hilolani yaxshi ko'rib qolishdi. Sen xafa bo'lmagin deb senga aytmagandim. Bor gap shu. Sen xafa bo'lmagin. Kecha mahallamiz boshidagi usta yigitdan seni so'rab kelishgan ekan. Rozilik berib yubordim. Dam olish kuni uchrashuvga chiqasan, tushundingmi? Vay bela kızal abim geldi. Yaxshi keldingmi? Mi? Rahmat, yaxshi. Nimalar bo'ldi? Sardor aka bilan uchrashdik. Qarang, sovg'alar berib yubordilar. Vay, tabriklayman. Endi bu yog'iga to'y. Shodiya,
Sen tebriklemişsin mi? Tebrikliyim. Oye, unga nima bo'ldi? Qo'yaver uni. Yur, qana qilib gaplashganlar, endi hammasini aytib berasan. Ki, kel oqa. Ha, oyjon, nima chaqirdingiz? Sarpalar endi hammasi tayyor. A senga ko'rsataman-da. To'xtang, Shodjon ham chaqiringlar. Qo'ysang-chi uni. Oyjon, axir oldinma ketin uni ham to'yiku, u ham sarpalarini ko'rsin. Ha, mayli, chaqira qol. Hozir. Oye, Shodjon sarpolari kam-ku, mana bitta-ikkita qo'ylilarim unga beraylik. Esi aralashma, men nima qilayotganimni o'zim yaxshi bilaman. Shodiya oddiygina oilaga tushyapti. Undan oshirib qilsak, xafa bo'lib qoladi. Oye, Hilola, hammasi joyida. Menga shularni o'zi ham yetadi. Bular hali hammasi emas, qizim. Mana bu tillolar to'yinga sovg'a bo'lsin qizim. Olaqa. Keneye. Axir bular men onamdan yodgorlik-ku. Nima? Hilolidan qizg'anyapsanmi? Hilola boy joyga tushyapti. Ha, ular bilan biz tenglashishimiz kerak. Ha, mayli, berchi. Mana. Mana bu senga bo'ladi. Taqib olarsan qizim. Oye, Shodjon xafa bo'lib qoldi. O'ziga qaytarib bera qolaylik. Seni ishing bo'lmasin. O'zi shundoq ham Shodjonni biz o'zimiz boqiyamiz. Sen mana bularni qara. Mana bu tillalarni qara. Qapmasin sirchi. Çayçı. Dadası. Şu pul verseyiz. Bu pazarga tüşüp çıksam degendim. Nima qilasan bozorda? Ha, qizingiz homiladorku. Ha, tez kunda ko'zi yorilsa, ha, beshik to'y qilishimiz kerak. Hozirdan sekin-sekin yig'ib turmasak, keyin shoshilib qolamiz-da. Ha, 2 kun oldin ham pul olib borib kelding-ku. O pulga bolaga kravat, shkaf, axir bolalarning kiyimini shkafga solish kerak-ku. Shu narsalarni oldim. Voy bu, hali qancha narsa bor-u olishga. O'zing ismini hisob qo'yding. Nega hamma narsadan bittadan olding? Axir Shodiya ham homilador-ku. Hali u past qudalaringiz beshik to'y qiladimi, qilmaydimi? Xudoni o'zi biladi. Ha, beshik to'y qilsa bir gap bo'lar. O'sha sen aytayotgan past qudalaring Shodiyani kontraktini to'lab, o'qishini tiklab o'qitishyapti. Seni o'sha boyvachcha qudalaring bo'lsa, Hilolani o'qishini pulini to'lab qo'ygan bo'lsam ham, o'qishini tashlatib uyda o'tkazib qo'ydi. Gapni ko'paytirmasdan Shodiya uchun ham hamma narsadan olgin.
Hop, olama. Shodiyaga bitta beshik bilan aravacha olsak bo'ladi. Ha, oddiygina oila bo'lsa uning ustiga. Ha, kichkinagina uyga qayerga sig'diradi shuncha narsani? Hoy, xotin. Hozir dedasi. Qudalar is qo'ng'iroq qilyapti. Alo. Ha, assalomu alaykum. Ha, yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tinchmisizlar? Voy. Nima? Ha, hozir yetib boramiz. Hozir. Ha? Tinchlikmi? Voy, dadasi. Hilola kasalxonaga tushib qopti. Voy, yuring. Voy, tezroq boraylik, dadasi. Boshini keltirib olib chiq. Nimaga? Tinchlikmi? Dadasi. Qizingiz bolasi qornida o'lib qopti. Natijada ichki organlari chiriy boshlabdi. Hozir operatsiyaga olib kirib ketishdi. Xudoyim. Qizimga o'zing shifoyi komilini ato qilgin. Eng yomoni, dadasi. Endi Hilola boshqa farzand ko'ra olmas ekan. Nima? Xudoyim, xudoyim. Xudoyim. Dadasi. Dadasi. Endi nima qilamiz? Qizimizning taqdiri nima bo'ladi? Bu gapni qudalar ham eshitib o'zgarib qolishdi. Bilmadim onasi. Bilmadim. Boshim qotib qoldi. Ojizmiz, ojiz. Balki bola asrab olishar. Bunga hali qudalaring nimadirkin? Alo, eshitaman. Va alaykum assalom, Rustamjon. Nima? Nabirali bo'ldingiz? Tabriklayman. Umrimdan bergan bo'lsin. Xo'p, xo'p. Bir tomondan qayg'u bo'lsa, bir tomondan shodlik. Shodiya o'g'illik bo'pti. Oyi! Oyijon! Ada! Uydamisizlar? Oyi! Qizining ovozimi? Shunaqa o'xshaydi. Bor qarachi. Oyi! Voy! Voy, bolam! Voy, nima bo'ldi? Hay, tinchlikmi? Bu nima yurish? Nima yurish bu? Qani yurchi? Yur uyga, yur. Assalomu alaykum ota. Ye, qizim. Qizim. Bo'l, bo'l, yig'lama, yig'lama. Yig'lama ona qizim. Bo'l, bo'l, bo'l. Kel, mana bu yerga kel. Kel. Kel, o'tir mana. Kel, ona qizim. O'tir, o'tir. Voy, Xudo. Nima bo'ldi qizim? Nega yig'layapsan? Oyi. Dada. Meni uydan qaytib yuborishdi. Voy o'lmasam. Nimaga qaytishadi? Bizga tug'maydigan kelin kerak emas deydi. Sardor boshqatdan uylantiramiz deyshotdi. Sardorchi? Sardor indamadimi? Yo'q. Sardor akam indamay chiqib ketdilar. Bo'lar ish bo'pti. Sen siqilma. Bor qizim. Yuz qo'llaringni yuvib, o'zingga kel. Bor qil. Bor qil.
Bunların hepsi gibi özüm ayıp dağılma. Bu şekilde sözcüler... Doğrusunu açsam... Şadiyeni sorup gelişkendi. Bay aileyken de... Şadiyeni yamanlap... Hilalını mahtapma. Keyin... Dedesi... Men judayam katta xiyonat qilganman. Chunki Shodiyani onasidan qolgan yodgorlik bo'lgan tillalarini haqqini olib o'z qizimga berdim. Xiyonat qildim Shodiyaga. Dadasi, mana endi. Hilola baxtsizu Shodiya o'z baxtini topdi. Menda ham ayb bor. Shodiyaga yaxshi qaramadim. Shodiyani uyini sotmasligim kerak edi. Men ertaga yo'q hamma pullarimni yig'ishtirib Shodiyaga uy olib beraman. Sen ham onasi qizingga bergan Shodiyani hamma tillalarini ol. Beshik to'yi bahona olib borib beramiz. Bo'lmasa bundan battar balolarga duchor bo'lamiz. Xo'p, dadasi. Shunaqa qilamiz dedasiz. Xo'p. O'qishimmi, kontrakt pulini to'laydigan vaqt kelgan. Qattiq gapirsa tez gapirsa. Ha, nima keyin? Shuning uchun to'lamadim demoqchi. Bermasangiz ham bermaysiz deb. Haros. Usta yigitlardan senga sovch kelgandi. Ha, 5-6 yigitdan emas, bitta yigitdan. Hayrlar, hozir turib o'tsiz. Hammasi yaxshi bo'lib ketdi. Oy, kimlar tushgan? Oy. Umar. Rahmat, yaxshi. Hilolani so'rab kelishganmidi? Ha? Buni hayot dedilar loyihasini navbatdagi sonini tasvirga tushirishga yaqindan yordam bergan Xolidaxon onaxonimizni xonadonlariga va o'zlariga minnatdorchiliklar bildiramiz. Sog' bo'ling onaxon, rahmat ko'rdingiz. Bizni kuzatishda davom eting, bizdan uzoqlashmang, biz siz uchun mehnat qilamiz. Sog' bo'linglar.